Oo, şimdi ne değişmem mümkün dostlar. Maşın geliyor. Selamun aleyküm dostlar. Sizler bilen yana men, Mahmurjon. Sizlerini yangi videomda kurup turganimdan xursandman. Mana Serbiyadan birinchi videomni qilyapman. Bilasiz, yaqindan beri Serbiyadaman, bir 4-5 kun bo'ldi kelganimga hali. Kelganimdan beri mana ko'rsangiz bo'lar, quyosh ko'rganim emas, ob-havoni ko'rib turibsiz, juda ham bulutli, bulut, yana uning ustiga tuman, xullas nima deydi, juda ham zeriktiradigan ob-havo bo'lyapti, to'g'risini aytsam, lekin bugun yakshanba edi, biroz dam olib video qilmoqchi bo'ldim, sizlar bilan bir ko'rishmoqchi bo'ldim. Nima deysiz, qarang, sovuqda, sizlarda ham sovuqmi shunaqa? Juda sovuq. Men shu turadigan joyimizga yaqin joyda bir ko'l bor edi. Ko'lmi, daryomi, nimadir. Ko'rib turibsiz orqada. Shuni oldiga aylangani kelgan edim. Xo'sh, mana manzara. Serbiyani bilasiz, Schengen hududga kirmaydi, Yevrosoyuzga ham kirmaydi, faqat Yevropa qit'asidagi davlat. Bundan oldingi Yugoslaviya deyiladi-ku, o'shani parchalanishidan qolgan davlat. Yaxshi ekan Belgrad poytaxti, menga juda yoqdi. Hozirda shu yerda ishlayapman. Nasib bo'lsa bundan keyin hikoyalarimni Serbiyada sizlar bilan davom ettiraman. Agar yoqsa, videoga like bosasiz, bilasiz, comment qoldiring, videoga kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan Ma'murjon, endi bundan keyingi videolar bilan sizlarni xabardor qilib boraman, agar qo'limdan kelgancha sizlarga, agar shu mamlakat qiziq bo'lsa. Shu bir narsa aytaymi, chao deb eshitganmisizlar? Ana shu chao anondan ekanda. Mana shu serbcha aydi. Oshim o'tib ketsin aytaman. Chao, chao deb kinolarda aytardi-ku. Yoshlikdan quloqqa chalingandi. Serbcha salom degan ekan-ku. Serbiyaga kelib bilibman shu narsani. Chao, chao dedim, men aytdim, "Buni men bilaman-ku" dedim keyin.